Assalomu alaykum, ahli YouTube, yaxshimisizlar? Sizlar bilan Ibrohimjon Eminov, Smart Life firmasi yangi smart produktlar haqida ma'lumotlar beramiz va sizni qiynayotgan muammolarni birgalikda hal qilamiz. Bugungi mavzuyimiz juda ko'p ota-onalar farzandiga GPS soat olib berishyapti, ana bunaqa har xil modellari bor, lekin ularni ustanovka qilishni bilishmayapti. Biz shuni video syomka qilib, boshidan oxirigacha jonli efirda ko'rsatib beramiz. Ketdik. Umuman olganda hamma soat bir xil ustanovka qilinadi. Uni ozgina prashivka qilish kerak. Mana Q90 modelimiz. Hozir biz shu soatni ustanovka qilamiz. Mana ko'rinishi. Buni ustanovka qilish uchun bizga bitta SIM karta, желательно USL bo'lish kerak. Biz O'zbekistonda 2G muammo bo'lgani uchun hozircha faqat USL'niki ishlayapti. Ba'zi soatlarda boshqa SIM kartalar ham ishlaydi, lekin hamma funksiyalar to'liq ishlashi va farzandingiz qatdaligan aniq ko'rmoqchi bo'lsangiz, USL SIM karta olganingiz yaxshi. Xo'p, keyin bizga smart telefon kerak bo'ladi. Hozir SIM kartani qo'yamiz. Chap tomonida ekan. Mana SIM karta qo'yadigan joyi, SIM kartani ham shu o'rtachasi tushadi. Mana ikkinchi kattaligida esa o'rtachasi. Buni teskari holatda, mana shu sariq joyi tepaga, qishiq joyi o'ng tomonga bo'lgan holatda qo'yish kerak. SIM karta qo'yilgandan keyin, shu SIM kartani ko'rish uchun obязательно o'chirib yoqib olish kerak soatni. Agar yangi soat olsangiz, doim soatni vaqti noto'g'ri bo'ladi va sanasi noto'g'ri bo'ladi. Birinchi o'rinda, o'z hamma bilsa kerak, internet ishlash uchun vaqt to'g'ri bo'lish kerak. Buni vaqtini to'g'irlash telefon orqali SMS kodlar bor. 3ta kodni jo'natsangiz, hamma yo'g'i sozlanadi. Hozir 3-ovsini ham birma-bir ko'rsataman. Hozir telefonimni zapisga olib qo'ysam, hozir biz o'sha soat ichiga qo'yilgan nomerga SMS jo'natamiz, chunki vaqt to'g'ri bo'lishi uchun, zonasi O'zbekiston hududiga to'g'ri kelishi uchun va internetini sozlaydigan 3ta SMS jo'natamiz. Bu 3ta SMS ning tekstini siz opisaniyadan topishingiz mumkin. Ekranda ham hozir ko'rsataman. Telefon ekran zapisini yoqdim. Siz nomeringizda bu Ulug'bek? Ha. Shu birinchi SMS hisoblanadi. Bu vaqtni va soatni tilini to'g'irlash uchun. Hozir mana jarayon keyin. Hozir soatni vaqti o'zgardi, bizning vaqtga emas, lekin 5 soatga o'zgardi. Endi datasini to'g'irlaymiz. Telefonimga ham javob keldi. To'g'irlandi degan. Soat agar yaxshi soat bo'lsa javob qaytarish kerak. Bunga SIM kartalar javob qaytarmaydi agar puli yo'q bo'lsa. Endi ikkinchisini jo'natamiz. Ikkinchisi vaqtdagi shablonlar opisaniyada bo'ladi. Sizga aytayotgan siz uchun GPS o'z kerak va joyga qo'yib olmoqchi bo'lsangiz. GPS o'z kerak va joyga qo'yib olmagan bo'lsa kelyapti. Sana 25 sanasini qo'ydik va jo'natamiz. Bunga ham javob berish kerak va soatimizda sana o'zgarish kerak. Qarab turasizlar, yaqinroq kelsangiz. Mana soat o'zgardi. Hozirgi vaqtga to'g'irlandi 25:04. Endi biz internet sozlashimiz kerak. Bizga the time and date set successfully degan SMS keldi. Soat vaqt to'g'irlandi. 3-chi oxirgi sozlanishimiz. Yunmes. Ben de sırasını dinlatıyorum ben Telegram'dan. Ben bir şey size sorayım. Ben Telegram'dan.
internetga jo'natilgandan keyin, javob kelgandan keyin, SMS berish kerak. Xullas, birinchi SMS bu mintaqa to'g'irlanadi, ikkinchisida vaqt to'g'irlanadi, uchinchisida internet to'g'irlanadi. Agar sizning soatingiz Yusel sim karta qo'ysangiz, umuman olganda bularni to'g'irlamasdan ham programma orqali sinab ko'rish mumkin. Lekin biz har doim ustanovka qilayotganimizda shu 3 ta SMS jo'natamiz va shu orqali keyin programmada ustanovka qilamiz. Hozir internetda javobi kelmadi. Reset beraman. Ozgina vaqt o'tdi, SMS borgan bo'lishi kerak. Internet yonishi uchun soatni bir marta o'chirib yoqish kerak. Reset SMS'ni jo'natdim. Hozir ko'ramiz. Mana soatda e'tibor bersangiz, o'sha internet SMS'dan keyin tepaga pastga internet yonib qoldi, internetda emblemasi. Xuddi shu emblema yonsagina bola qatdalgan siz programma orqali ko'rsangiz bo'ladi. Endi soatda eng oxiriga o'tamiz. Mana приложение uchun shtrix kod berilyapti. Ichiga kirib, xuddi shu narsani telefon orqali skaner qilsa bo'ladi yoki programma Play Marketda bor. C Tracker, uni ham ssilkasini pastda qoldiramiz. O'sha programmani siz ustanovka qilib olishingiz kerak. Ehtiyotcha uni instruksiya kitobchasida ham yozilgan bo'ladi. Korobkasidagi chiqmayapti. Biz pastda ssilkani qoldiramiz. C-Tracker. Mana shu C-Tracker programmasiga kiramiz. Birinchi o'rinda biz yangi soatni registratsiya qilishimiz kerak. Registratsiya qilamiz. Registratsiya qilish uchun birinchi o'rinda u ID kod so'raydi, soatni orqasini. Soatni orqasini uni telefonni kamerasi orqali shtrix qilasiz, registratsiya. Login degan joyiga farzandingizni ismini yozasiz, misol uchun Doni 09 kuchukcha mal kuchukcha ru pasiga Donio parol, ikkita bir xil parol yozish kerak. Xo'p, misol uchun Doni 0980 Joystick'a 0.80 bir xil takrorlaymiz va oblast degan joyi eslaringizda qolsin. Registratsiyaning eng tagida oblast degan joyi chiqadi. Chetga Asia okeaniga bo'lish kerak. Chunki bizni hudud Asia. Til ruskiy va OK'ga bosamiz. OK'ga bosgandan keyin zagruzka qiladi. Biz уже bu narsani qilib oldik. Login tugmachasini bosamiz. Zagruzka qiladi va programmani ichiga kiradi. Где ребёнок? Kartada farzandingiz qayerda turganini zagruzka qiladi. Toshkent shahar Cho'lpon ko'chasi 4-chi Cho'lpon ko'chasi. Где ребёнок degan joyda farzandingiz qayerligini bilsangiz bo'ladi. Nagrada bu taqdirlash funksiyasi mana nastroyka bo'limida har xil nastroykalar bor. Обратный звонок degan joyiga o'zingizni nomeringizni 90li yoki 91li qilib yozasiz. Misol uchun 93li 976 44 44. Xuddi shu tartibda yozsangiz
44 44 qilib OK deb bosganingizdan keyin farzandingizning telefoni sizga avtomatikki telefon qo'yadi va siz uni atrofida bo'layotgan narsani eshitib tursangiz bo'ladi. Bu prostorshka funksiyasi. Hozir deyarli barcha funksiyalari bo'ldi. Agar telefonning kniga degan joyiga kontakt kirizmoqchi bo'lsangiz, nastroyka bo'limida telefonning kniga degan joyi bor. Ana biz bitta mijozimiz uchun kiritganimiz tayyor. Mana yozilgan mama, pasta nomer, papa nomer, OK ga bosiladi va kontaktda xuddi shu narsa mana shu tartibda chiqadi. Bola xohlagan odamga siz bergan kontaktga telefon qilishi mumkin. Tezsa, oyisiga telefon bo'lib ketadi. Siz ham bemalol farzandingizga telefon qilsangiz bo'ladi. Nima qilib chiqib beraman? 22 22 22. Agar sizda soat ishlash bilan muammo bo'layotgan bo'lsa yoki registratsiya bo'lmayotgan bo'lsa, mutaxassislarga uchrashni maslahat qilamiz. Agar shu biz bergan instruksiya bo'yicha qator birma-bir harakat qilsangiz, hammasi to'g'ri va oson bo'ladi. Eng asosiysi o'sha 3 ta SMS jo'natish va to'g'ri registratsiya qilish. Sizlar bilan Ibrohimjon Eminov bo'ldi. Agar biror narsa tushunmasangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Biz yana ham to'g'riroq qilib sizga tushuntirishga harakat qilamiz. Layk va kommentariya yozish esdan chiqmasin. Bizning kanalga podpiska bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying.